Ne'matjon Biloliddin Hamidullo o'g'li 1999-yilda Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumanida tug'ilgan. Ne'matjon Biloliddin ijtimoiy tarmoqlardagi xalqaro terroristik tashkilotlar rahnamolarining ma'ruzalarini tinglash oqibatida diniy mutaassiblashgan. Ne'matjon Biloliddin 2017-yil iyun oyida Qirg'iziston Respublikasiga o'tib, u yerdan Turkiya orqali Suriyaning Idlib shahriga borgan va bu joydagi Islom davlati jangarilar safiga qo'shilgan. Hozirda Turkiya davlatining Istanbul shahrida yashirin jamoatda faoliyat olib bormoqda. Ne'matjonov Biloliddinga nisbatan 2021-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-1-moddasi 3-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal dini ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilish bilan shug'ullanayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.